Assalomu alaykum, parranda ishqibozlari. Bugun 14-aprel, hafta kuniga seshanba, 2026-yil. Biz 3-partiya Jersey gigant tuxumlarini inkubator apparatimizga terdik. Ikkinchi partiyadan akalar, hop, sotilmay qolganlaridan bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, mabodo Jersey tovuqlari 80-85 tacha qoldi, akalar. Bugun 3-kun, 3 kunlik bo'ldi. Yeb ichishlar joyida. Unga ham bitta alohida video qilib qo'yaman, ko'rasizlar. Xo'p, akalar. Xullas, shunaqa gaplar. 3-partiya bitta 250 ta Jersey pastki qatorda o'zimizni xonaki tovuqlar tuxumidan. Mabodo buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, pastga telefon raqamini qo'yib qo'yaman. Bemalol aloqaga. Assalomu alaykum, parranda ishqibozlari. Bugun 14-aprel, hafta kuniga seshanba, 2026-yil. Biz 3-partiya Jersey gigant tuxumlarini inkubator apparatimizga terdik. Ikkinchi partiyadan akalar, hop, sotilmay qolganlaridan bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, mabodo Jersey tovuqlari 80-85 tacha qoldi, akalar. Bugun 3-kun, 3 kunlik bo'ldi. Yeb ichishlar joyida. Unga ham bitta alohida video qilib qo'yaman, ko'rasizlar. Xo'p, akalar. Xullas, shunaqa gaplar. 3-partiya bitta 250 ta Jersey pastki qatorda o'zimizni xonaki tovuqlar tuxumidan. Mabodo buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, pastga telefon raqamini qo'yib qo'yaman. Bemalol aloqaga.